Usta bormi? Yo'q, bepul mardikor bor. Xizmatkor bor. Katta qilib yozib qo'ygan usta deb. Men usta Miron Pro Max usta bo'laman. Nima kerak aka? Birinchi zaryadka olmayapti. Nechi bu iPhone? 15. 15. Hozir shoshilmay tur. Zaryadning joyi ishlamayaptimi? Ha, zaryadka oladigan joyi ishlamayapti. Keyin internet ham qattiq qattiq qolyapti. Snakes'iman deyapman. Hozir shoshilmay tur, telefonimni ustaga ko'rsatib olay. Hamma aka yotdi ekan. Mayli aka, yarim soat sotib beraman. Aka, yo'q, mana shu turib tursangiz ham bo'laveradi, jon aka. Aka, hozir men ko'raman, hozir qani qayerda qanaqa ayb bor aytaman. Aka, zaryadka olmayapti, keyin qatib ham ishlayapti-da, jicha jicha. Ha, bo'ldi, men ko'raman. Snakes'iman. Seniki seguncha qo'taq o'g'irib ye, tir yo'qol. Kleopatrani emchagi. Jon aka, balag'ingizmi? Laybal qiz ekan-a u. Biroq. Ana unday ekan-a u. Ha, aka, babag'a. Zaybal boshlarini olib ket. Siz ham ichsizmi? Yo'q, aka, men sahrim bor, diabet aka. O'zlaring maza qilib yuringlar.